Alaykum, Universal Texnikalar kanalining hurmatli tomoshabinlari. Mana xudo xolasa o'choqlar, дробилка lar bor ekan. Bu yerda котёл lar ham sotiladi. Xudo xolasa kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda raqamlarga aloqa chiqamiz. Ziyovun aka, дробилка lar narxi nechi pul aka? Bulari mis motor. Mis motor. 3 million 400 ming. Bu alyumin motor. Universal bu дробилка. Universal. Universal дробилка ho'li quruq tanlamaydi. 2 million 800 ming. Ho'lini sal suvini sergitib chiqaradi. Chiqaraveradi. Makka donlarni ko'paytirib beradi. Сетка lari bor ekan. Necha xil сетка si bor? 3 xil сетка si bor. 3 xil сетка si 3 bo'ladi. xil donga, bitta xashakga. Somonga. Juda ham listlari qalin listda bo'lgan. Motoriga 1 oy garantiya bor. Дробилка temir mahsulotlariga Mexanizm. 1 yil garantiya bor. Mexanizmga 1 yil garantiya, motorga 1 oy garantiya. O'choqlarimiz-chi? O'choqlarimiz yengil o'choq, haligi aqaba olib ketib ishlasa bo'laveradi. Bular bunisi 700 ming, 700 ming. 650 ming, 550 ming, 550. 500 ming shunaqa. 500 ming. Kulini olgani juda chiroyli ravishda qilib ishlangan. Yig'ishtiriladi. Ixcham. Tog'-pog'larga to'rt o'rtaq borib olib Qaytarmaydi, tortishlar. Tutun qaytarmaydi. Umuman hali повар ga ham tutun chiqmas ekanda. To'rt o'rtaq borib olib, Ixcham mana shu eng kattasi mana bemalol ko'tara olasiz, yengil mana. Endi bitta qo'lda ham ko'tarib qo'yaverasiz. Oyoqlari chiqadi, hamma yo'q yig'ishtiriladi. Дымоход ni заслонка si bor ekanmi? Заслонка lik. Дымоход larimiz mana заслонка lari bor ekan. Qo'zg'orlar bor ekan, yomg'ir pomg'ir tushmasin deb. Дымоход lari o'ziniki bor ekan. Juda ham zo'r qilib ishlangan ekan. Men ham uyga bitta olsam bo'lar ekan. Mana shundan endi qiziqib qoldim. Paxta Bitta Jigulisi bor ekan. O'zlarini avtomashina minib yurgan, o'zlarini minib yurgan mashinasi ekan. Shuni sotaman deb qoldi hozir. Mashinani bitta oraga qo'yib yuboraylik. Запаска baloni bor, 80 talik temir metan, dokumentlari joyida. Тех pasporti yangi ekan, to'rala balon ham shirali, shirasi bor. Motori yaxshi ekan. Ichlari mana чехол poli qilingan. Zo'r, ideal holatda turibdi. O'zi minib yurgan mashinasi ekan, pul zarur bo'lib qolib sotaman deyapti. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, akalarimiz o'choq zarurmi, дробилка zarurmi, Jiguli mashinasini ekranga raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqinglar, videoga bitta like bosib qo'yamiz.